Men 2003 yil boshlarida qisqa vaqt O'zbekistonda bo'lganimdan keyin Afg'onistonga yuborildim. Kirib chiqib yurdim va K2 mening uchun eng xavfsiz joy edi. Afg'onistonda bir yilcha bo'ldim. Janglar orasida osoyishta tin olish mumkin bo'lgan joy K2 edi. Amerikaliklar K2 deb nomlagan qarshi Xonobod harbiy bazasi AQShda yana bahs mavzusiga aylandi. 2001 yil 11 sentyabr portlashlaridan keyin Afg'onistondagi terrorizmga qarshi kurash maqsadida O'zbekistonning qarshi Xonobod bazasiga joylashtirilgan va aynan Xonobodda ko'plab kasalliklarga chalindik deydigan harbiy veteranlar AQSh hukumatidan uran radiatsiyasi nurlanishidan tovon puli to'lanishini talab qilmoqdalar. I have thyroid disease, although my thyroid has since been removed last year. Mening qalqonsimon bezim kasallandi. O'tgan yili uni olib tashlashga to'g'ri keldi. Kamqonlik, oshqozon-ichak muammolari, suyaklarim mo'rtlashib ketdi. Bunga qo'shimcha menda psoriatik artrit ham bor. Shu yil aprelda moyakni olib tashladilar. Qalqonsimon bez va jarohatdan keyingi ruhiy buzilish uchun tovon puli ko'zda tutilgan. Qolgan hammasini rad etishadi. 2022 yili prezident Bayden Xonobodda salomatligini yo'qotgan harbiylarga yordam maqsadini ko'zlagan qonunni imzolagan, ammo bu qonun radiatsiya nurlanishidan tovon pulini qoplamaydi. Amerikalik mashhur teleboshlovchi Jon Stewart harbiy veteranlar muammosiga e'tibor qaratish kampaniyasiga qo'shildi. Qonun ko'p sondagi masalalarni qamrab olgan va saraton, nafas yo'llari hamda o'pka bilan bog'liq davolanishlarga pul ham ajratildi. Lekin bu yerda bo'shliq qolgan. Afsuski, K2 da nerv gazi ham topilgan, zarin qoldiqlari ham bo'lgan va agar siz fotosuratlarga qarasangiz, ular hududni o'rab olishgan va bu yerda radiatsiya xavfi bor, kimyoviy qurol qoldiqlari xavfi bor deb yozib ham qo'yishgan. Ular bunday xavf borligini bilishgan. The base in 22 years. They knew it when they were there. It was a former Soviet air base. U radiatsiyaga to'lgan sobiq Sovet havo bazasi edi. 50 yoki 60 yillik Sovet havo bazasi qoldiqlarga to'lgan. Urush veteranlari huquqlari himoyasiga qaratilgan tashkilotlar mustaqil tekshiruv tashkil qilishdi va unda 2001 yil noyabr oyida AQSh armiyasi serjanti Matthew Nichols Xonobodda olgan tuproq va suv namunalari bo'yicha tahlil xulosalari keltirilgan. O'sha tekshirishda Xonoboddagi radiatsiya darajasi normadagidan 24 ming baravar ko'p degan xulosaga kelingan. AQSh rasmiylari uzoq yillar Xonobod bilan amerikalik harbiylarning salomatligi yomonlashishi o'zaro bog'liq ekanini rad etib keldilar. Endi O'zbekiston harbiy bazasida askarlar radiatsiya nurlanishiga duch kelganlari tekshirilishi lozim demoqdalar. Amerikadagi 2001 yil 11 sentyabr portlashlari ortidan AQSh yetakchiligidagi harbiy koalitsiya Afg'onistonda Al-Qoidaga qarshi terrorizmga qarshi kurash e'lon qildi. O'zbekiston Xonobod harbiy bazasi va Termiz aeroportidan Qirg'iziston Manas aeroportidan harbiy maqsadda foydalanishlariga ruxsat berdilar. 2005 yil Andijon hodisalaridan keyin O'zbekiston amerikaliklarni Xonobod bazasidan chiqarib yubordi. O'sha 4 yilning ichida 15800 AQSh harbiysi Xonobodga qo'nib o'tgan deyiladi. Bundan 3 yil oldin BBC Xonobodda o'sha vaqtda ishlagan o'zbekistonlik 3000 tacha ishchi harbiy baza atrofidagi aholi salomatligi haqidagi savollar bilan O'zbekiston Mudofaa vazirligi O'zbekiston parlamenti qonunchilik palatasiga murojaat qilgan, javob olmagan edi. O'zbekiston rasmiylari Xonobod aerodromidagi harbiy xizmatchilar va aerodrom atrofida yashaydigan aholi uchun bugun radiatsion va toksik xavf yo'q deydilar.